Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar, obunachilar. Dior do'konimizda, bilasizlar, hozir katta mega скидка, chegirmalar ketyapti. Sumkalarimiz juda ham arzon bo'lib ketdi va esa hozir Chanel'larni коробка lisini 95 milli variantlarini hozir sizlar bilan ochib ko'rsatamiz. Kecha bir video reels qo'ygandek, o'sha videoyimizda kommentariyasida eng ko'p layk yiqqan obunachimizga mutlaqo bepul sovg'a beramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Dior do'koni hamisha sizlar bilan birgamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta layk va ushbu videomizni hamma tanishlarga jo'natib qo'ying.